sohasi Jizzax viloyatining mintaqa va xalqaro miqyosdagi o'ziga xos mavqeini shakllantirishdagi muhim yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Bu borada Jizzax shahri, Baxmal, Forish, Zomin, G'allarol tumanlari sayyohlik imkoniyatlari nisbatan yuqori bo'lgan hududlar sirasiga kiradi. Viloyatdagi tog'li hududlar, shifobaxsh buloqlar va go'zal tabiiy landshaftlar ekoturizmni rivojlantirish uchun keng imkoniyat beradi. Bundan tashqari, yangi turistik yo'nalishlarni ochish va mavjud infratuzilmani yaxshilash turizm sohasining rivojlanishiga turtki beradi. Viloyatimizdagi mashhur turistik manzillardan biri Parpo ota ziyoratgohi Sharof Rashidov tumanidagi Ravot qishloq fuqarolar yig'inida joylashgan. Ziyoratgoh nafaqat diniy ahamiyatga ega, balki o'zining tarixiy va madaniy qadriyatlari bilan mahalliy sayyohlar uchun diqqatga sazovordir. Bu yerga bizlar har yili kelamiz. Bu yerdan kelishimizdan maqsad bu yerlarning havosi toza, juda ham shu yerga quda bo'lganmiz. Shundan beri har yili kelamiz. Endi o'zgarishlar mana har yili katta bo'lib, oilaviy dam olish joyi yaxshi o'tkazib ketamiz. Sayyohlar barcha ziyoratgohlarga tashrif buyurishadi. Bu yerga ham kelishini so'raymiz. Chunki bu yerning havosi odam sog'ligiga ham yaxshi. Biz bu ziyoratgohga 2021-yil kelganmiz. Ziyoratga keldik. Ota-bobolarimiz, o'zimizni mana shu jonjigarlarimiz hammamiz mana shu yerga ziyoratga kelamiz. Juda ham o'zgarishlar katta. Yurtboshimizga rahmat. Ziyoratgoh atrofidagi tabiiy landshaft, tog' havosi va tabiat manzaralari hordiq va madaniy turizm uchun juda qulay. Ijodiy safarimiz avvalida ziyoratgoh tarixi bilan qiziqdik. Mana bu ko'rib turgan ziyoratgohlaringda hozir kelgansizlar Parpata ziyoratgohi deb. Parpata bu kishining taxalluslari. O'zlari Imom G'azzoliy islom dinini da'vat qilib kelgan O'rta Osiyoga. Mana bu teshik tosh mana ko'rinib turibdi. Shu yerdan kirib g'oyib bo'lib ketgan deydi bu kishini. Tiriklay yo'qolgan. Mana bu kelgan yo'llaring Ipak yo'li. Amir Temur otaning yo'llari bo'lgan. Ana Rabot deydi, Rabot qo'rg'on bo'lgan. Shundan Samarqandga bog'langan bu yo'l. Shunda u kishining nazari tushgan-ku, bu yerda odamlar shunday bir ziyorat qilib ana o'qib yotgan. So'ranglar qani bu nimaga odamlar bunday qilyapti? Podsho u kishi. So'raganda shunday ziyoratgoh ekan. Kim ekan bu kishi bilinglar. Imom G'azzoliy degandan u kishi buyruq qilgan ekan-ku, maqbara ko'tarilsin deb. Mana bu ishlar bari mana shu Amir Temur davrida qurilgan. Bu yerga kelib ketuvchi ziyoratchilarning ham soni ko'paydi. Bu yerga Qozog'iston keladi, Tojikiston keladi. Bu eski daraxtlarda mana 5 ta tut bor. Eski daraxtlardan. Bular 400-500 yillik tutlar. Keyingi mana bularni o'zimiz ekkanmiz shu manzara, obodgarchilik deb. Kelgan odam ruhiy bir yengillashadi. Yaqinda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan turizm sohasini rivojlantirishga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida sohani yangi bosqichga olib chiqish, ichki va tashqi turizm oqimini oshirish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha bir qator ustuvor vazifalar belgilab berildi. Shu munosabat bilan Jizzax viloyatida soha vakillari, turizm yo'nalishida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlar, mehmonxona egalari va sayyohlik xizmatini ko'rsatuvchi subyektlar mutasaddilari bilan ochiq muloqot tashkil etilishi uchun Sharof Rashidov tumanidagi mana shu Ko'rpasoy qishlog'i tanlangani ham bejiz emas. Chunki muloqot mavzusi Ko'rpasoy hududida mehmonxona uylari tashkil etish borasida imtiyozli moliyaviy ko'mak, hududda turizm sohasini rivojlantirishning infratuzilmani yaxshilash bilan bog'liq jihatlarga taalluqli bo'ldi. Men Sharof Rashidov tuman Ko'rpasoy mahalla fuqarolar yig'inining Paymart qishlog'ida 45 yildan beri yashayman. Shu sayyor qabulida qishloq ahlini nima masalalari bor, kim qanaqa tadbirkorlik bilan shug'ullanadi, kimga qancha kredit kerak, shu masalada biz bilan uchrashuv o'tkazdirdi. Albatta bu masalada men bu kelgan rahbarlarda xalq bilan uchrashuvdan juda minnatdorman, chunki bu xalqning obodongarchiligi. Bu yerda biz maqsadimiz chetdan kelayotgan sayyohlarni mana shu yurtimizga, mana shu Ko'rpasoy mahalla fuqarolar yig'iniga turizmni rivojlantirish maqsadi. Rejam Xudo xolasa mana shu kelayotgan sayyohlarga gostinitsa qurmoqchiman.
Shunga menga kredit so'rab murojaat qilgan edim. Mening mana shu rejam bo'yicha kelgan vakillar yo'l ko'rsatishdi va amalga oshirishda amaliy yordam beramiz deb o'zlarining fikrlarini bildirishdi. Bizning Ko'rpasoy mahalla fuqaro yig'inimizda mana shu juda tog'li hudud, turizmga moslashgan hudud. Shuni inobatga olib muhtaram yurtboshimizni shu aholini shu ish bilan bandligini ta'minlash, aholini farovonligini oshirish bo'yicha chiqqan qaror farmonlarga nisbatan mana bizda 23 kilometr, 26 kilometrgacha asfaltlashtirilyapti. Yo'llar shag'allashtirib, tog'lar qirqilib, turizmga moslashtirilyapti. Mana oldin ziyoratchilar kelar shu yo'llar bo'lgan tosh yo'lda juda qiyinchiliklar bo'lar edi. Qiynalardi. Hozir asfalt bo'lyapti, mana ko'rib turibsizlar. Asfalt yaxshi. Mana yana keyin viloyatimizda mana turizm boshlig'i, viloyat hokimi o'rinbosarlari kelib, mana tumandagi o'rinbosarlar kelib shu turizmni rivojlantirish, mana shu aholini har bir xonadonlarda shu hostel, uy mehmonxonalar qurib, kelganlarga ziyoratchilar, dam oluvchilarga xizmat ko'rsatish uchun sharoitlar yaratishdi, tushunchalar berib, yana agar ularga lozim kerak bo'lsa, imtiyozli kreditlardan ham berib, foydalanish yo'llarini o'rgatyapti. Viloyat hokimi turizm bo'yicha o'rinbosari kelib, tadbirkorlar, fuqarolar, shu yosh tadbirkorlik qilaman degan fuqarolar bilan birgalikda suhbat o'tkazib, qani ularga qanday sharoit yaratib bersak, nimaga yordam qilsak-ku, ular shu o'zini shu turizmni rivojlanish hissasini qo'shib, bog'laridan joylar qilib, uy mehmonxonalari, kravatlar qo'yib, chiroyli mana suvlarni ko'ryapsizlar, suvlar oqyapti, suvlar yoqalaridan joylab, so'lim go'sha bir chiroyli qilish yo'llarini o'rgatib, ko'rsatib, ko'rsatmalar beriladi. Turizm bo'yicha mana ziyoratgohlarga yana bizda boshqa ziyoratgohlarimiz ham borda. Masalan, Paymirtota bor, Yong'oqlar avliyo bor, Qiziltosh avliyo bor. Shularga kelishda juda qiyinchilik bo'lardi yo'lga nisbatan. Mana hozir Xudoga shukr, xalqning kayfiyati zo'r. Kelayotgan shu ziyoratchilar, shu dam olishga kelish, shu turizmga keluvchilar juda xursand. Davlatimizdan xursand. Jizzax viloyatining turizm salohiyati yildan yilga ortib bormoqda. Ayniqsa turizm qishloqlari o'zining tabiiy go'zalligi, madaniy merosi va mehmondo'st aholisi bilan ajralib turuvchi hududlari ichki va tashqi sayyohlar uchun ajoyib bo'lgan maskanlarni barpo etishi bilan ahamiyatlidir. Aynan mana shunday maskanlarda mehmon uylarini tashkil etilishi bu hududga tashrif buyuruvchi mehmonlar uchun qulay sharoitlar bilan ajralib turadi va ko'plab mehmonlarni o'ziga jalb etadi. Siz ham shahar shovqin-suronidan uzoqlashib, tabiat qo'ynida dam olishni istasangiz, aynan mana shunday turizm qishloqlarga tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Bu manzillar siz uchun eng qulay manzil ekanligini unutmang. Forish tumanidagi turizm qishloqlari deb yuritiladigan Uxum va Hayot qishloqlari ham hudud iqtisodiyotiga katta hissa qo'shadi. Ekoturizm, tog' sayohatlari va madaniy merosga boyligi bilan ajralib turadigan bu maskanlarda mahalliy urf-odatlar, xalq hunarmandchiligi va an'anaviy taomlarni tanishtirishga mo'ljallangan sayyohlik dasturlari e'tiborni tortadi. Sayyohlar uchun tog', dara yo'llari bo'ylab piyoda sayr qilish, mahalliy madaniyat bilan tanishish va tabiat qo'li bilan yaratilgan go'zallikni o'zi uchun kashf etish imkoniyatlari mavjud. Aytish lozimki, Uxum mahalla fuqarolar yig'ini Hayot qishlog'idagi sayyohlar uchun barpo etilgan mehmon uylari tashrif buyuruvchilar uchun qulay maskan sifatida allaqachon e'tiborga tushgan. Ammo imkoniyatlar aslida bundan ham katta. Mana shunday maskanlarda ekoturizm va uning infratuzilmasini rivojlantirish borasida amalga oshirilishi lozim tadbirlar, mavjud muammolarni mazmuni tadbirkorlar bilan ochiq muloqotning asosiy mavzusi bo'ldi. Bizlar Hasroq qishloqda tadbirkorlik qilamiz, xorijiy sayyohlarni qabul qilamiz. Hozirgi kungacha 500 dan ortiq xorijiy sayyohlarni qabul qildik. Xorijiy sayyohlar Yevropa davlatlari, Fransiya, Germaniya, Italiya, Shvetsiya davlatlaridan tashrif buyuradi. Ularga qishloq hayoti, urf-odatlarimiz, tog'larga chiqish, sayr qilish va milliy ovqatlarimiz, master-klasslar tashkillashtirib beramiz. Non yopish, ovqat tayyorlash jarayonini bevosita ko'rib boradi va ayrim muammolar ham bor edi. Shunga qaramasdan infratuzilma masalasida, yo'l masalasida bugun viloyat hokimining turizm bo'yicha o'rinbosari tashrif buyurilgan va bu masalalar menga o'xshagan ko'plab tadbirkorlar muammosi yechildi. Bularga ham alohida rahmat aytamiz. Men o'zimning taklifimni bildirdim bugun.
4 kilometr yo'lga asfalt qoplamasini qoplab berish va bu jarayon tezlashtirish va yaqin kunlarda boshlashni aytdi. Tadbirkorlar uchrashuv davomida yer ajratish, turistik infratuzilmani yaxshilash va reklama bilan bog'liq muammoli masalalarni o'rtaga tashlashdi. O'z navbatida muloqotda ishtirok etgan viloyat hokimi o'rinbosari Sardor Shukrulayev mahalliy mas'ullar e'tiborini ushbu muammolarga qaratib, ularni hal qilish borasida aniq, manzilli, amaliy choralar ko'rish zarurligini ta'kidladi. Bundan tashqari, muloqot davomida hududda xalqaro turizm yo'nalishlarini rivojlantirish, yangi loyihalarni qo'llab-quvvatlash va mahalliy tadbirkorlarni xalqaro darajada tanitish masalalari muhokama qilindi. Ko'proq tadbirkorlarimizda muammolari tadbirkorlikni yanada kengaytirish maqsadida imtiyozli kreditlar ajratish bo'yicha taklif bildirildi. O'sha tadbirkorlarga imtiyozli kredit berish maqsadida tumanlik banklari, qolaversa shu viloyatdagi tegishli banklarda ham mas'ullari tadbirkorlarga yuzma-yuz bog'lab berdik va tadbirkorlikni yanada kengaytirish, ish o'rinlarini yaratish maqsadida imtiyozli kreditlarni ajratish bo'yicha kelishuvlar amalga oshirildi. Jizzax viloyatida joylashish vositalarimiz bugungi kunda imkoniyat yarashasida yildan-yilga oshib bormoqda. Buni ham alohida ta'kidlashimiz kerak. Baribir ham turizm salohiyati rivojlanayotgan hududlarda joylashish vositasi, xizmat ko'rsatish vositalariga ehtiyojlarimiz bor edi. Bu bo'yicha ham ishlarni tashkillashtirish maqsadida o'sha tadbirkorlar bilan tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanadigan fuqarolar bilan uchrashib, ularga yaratilib berayotgan imtiyozlar, qulayliklar bo'yicha muzokaralar olib borildi, tavsiyalar berildi. Tadbirkorlik bilan shug'ullanaman degan fuqarolarimizdan bir qanchalari istaklarini bildirdi. Darhaqiqat, so'nggi yillarda turizm sohasini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash, mazkur soha bilan shug'ullanuvchi korxonalarga imtiyozlar yaratib berish, shuningdek turizm sohasi uchun infratuzilmani shakllantirish borasidagi ishlar jadal sur'atlar bilan davom ettirilmoqda. Ta'kidlash joizki, bu kabi muloqotlar hududda turizm sohasining istiqbolini belgilash, takomillashtirish, ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini oshirishga va pirovardida sayyohlar oqimining ko'payishiga zamin bo'ladi.